Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda avtomobillarga davlat raqami rasmiylashtirish va haydovchilik guvohnomasini berish soddalashtirilmoqda. Taksi avtomobillari uchun yangi talablar tasdiqlandi. Samarqandda xotinini kaltaklab unga tan jarohati yetkazgan shaxsga jinoiy ish qo'zg'atildi. Jizzaxda qariyb 300 top kannabis yetishtirayotgan shaxs ushlandi. Surxondaryodagi avtomobilga yonilg'i quyish shoxobchasida yuz bergan portlash natijasida bir kishi vafot etdi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Yashash joyidan qat'iy nazar O'zbekistonning istalgan hududida avtomobillarga davlat raqami olish, haydovchilik imtihonini topshirish va guvohnoma olish imkoniyati berilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi sohasida davlat xizmatlari ko'rsatish tartib-taomillarini soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarorida fuqarolarga bir qator yengilliklar berilishi nazarda tutilmoqda. Hukumat qaroriga binoan quyidagilar fuqarolarning doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olingan hududidan qat'iy nazar respublikaning barcha hududlarida amalga oshirilishi belgilanmoqda. Avtomototransport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ularga ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarini berish, haydovchilikka nomzodlardan imtihonlarni qabul qilish, milliy haydovchilik guvohnomasini rasmiylashtirish, shu jumladan almashtirish yoki yo'qolgani o'rniga yangisini berish. Bunda avtotransport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ularga davlat raqami belgilarini berish, Toshkent, Nukus shaharlarida va viloyatlar markazlarida bittadan ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida eksterritorial tamoyil asosida respublikaning boshqa hududlarida fuqarolarning doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olingan hududida amalga oshiriladi. Avtomobil transportida yo'lovchilar tashish faoliyatini tartibga solish bo'yicha prezident qarori imzolandi. Qaror bilan 2022 yil oxirigacha eksperiment tariqasida yakka tartibdagi tadbirkorlarga yengil mashinalarda taksichilik qilishga ruxsat berilmoqda. Belgilanishicha, 2021 yil 1 sentyabrdan boshlab yakka tartibdagi tadbirkor sifatida taksi faoliyati bilan shug'ullanish faqatgina mijozlarni izlash bo'yicha interaktiv xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalar xizmati orqali amalga oshiriladi. Taksi faoliyati bilan shug'ullanish ham yuridik shaxslar ham YTTlarga tegishli avtomobillar uchun quyidagi yagona talablari joriy etilmoqda. Avtotransport vositasining tom qismiga to'q sariq rangli fonar o'rnatish va unda taksi tanish belgisini aks ettirish, to'lovni amalga oshirish hamda bosib o'tilgan yo'lni elektron tarzda qayd etish imkoniyatini beruvchi maxsus ilovalarga ega moslamalar bilan jihozlash, avtotransport vositasining priborlar panelida avtotransport vositasi to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan tabличka mavjud bo'lishi kerak. Yuridik shaxslarga tegishli taksilar uchun quyidagi preferensiyalar nazarda tutilmoqda. To'xtash taqiqlangan yo'l belgisi amal qilish hududida, shu jumladan aeroport va vokzallarga tutash hududlarda to'xtab yo'lovchilarni olish va tushirish huquqi saqlanib qolinmoqda. Aeroport, temiryo'l vokzali, davlat ishtirokidagi avtovokzal, bozor va savdo komplekslarining pullik to'xtash joylariga yo'lovchilarni olish va tushirish uchun bepul kirishga ruxsat berilmoqda. Avtobuslar uchun ajratilgan maxsus harakatlanish yo'lagida harakatlanishga ruxsat berilmoqda. Samarqand viloyati Ishtixon tumanida xotinini kaltaklab unga tan jarohatlari yetkazgan shaxsga jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, 2021 yil 3-mart kuni Ishtixon tumani Zirabuloq mahalla fuqarolar yig'ini Arabxona qishlog'ida yashovchi fuqaro o'zaro janjal natijasida turmush o'rtog'ini kaltaklagan. Oqibatda ayol tan jarohatlari olib, tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Bundan tashqari, 2021 yil 20-mart kuni shaxs mast holda xotinining qizlik uyiga kelib, uning ota-onasi va akasini uyatli so'zlar bilan haqorat qilgan. Kelib chiqqan kelishmovchilik oqibatida kelinning akasi kuyovga tan jarohati yetkazgan. Qayd etilishicha, mazkur holatlar yuzasidan Ishtixon tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan kuyovga nisbatan jinoyat kodeksining 105-moddasi 1-qismi bilan, qaynog'iga nisbatan 109-moddasi 2-qismi bilan ayb e'lon qilingan bo'lib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Jizzax viloyati Zarbdor tumanida qariyb 300 tup kannabis yetishtirayotgan shaxs ushlangan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, 2021 yil 3-may kuni Zarbdor tumani Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan qora dori 2021 tadbirida shu tumanning Nurobod mahallasida yashovchi 66 yoshli Haydar o'z hovlisidagi 32 metr kvadrat maydonda jami 291 tup kannabis o'simligini yetishtirayotgani aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Qayd etilishicha, mazkur holat yuzasidan Zarbdor tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limasi tomonidan Haydarga nisbatan jinoyat kodeksining 270-moddasi 2-qismi
A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. 2021-yilning 4-may kuni soat 9:30 da Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Ozod mahallasi hududida joylashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli qurilishi tugallanmagan avtomobilga yonilg'i quyish shoxobchasi binosida payvandlash ishlarini olib borayotgan 52 yoshli Abdunazar shoxobcha hovlisida joylashgan 20-25 tonnalik benzin va dizel yonilg'isini saqlash uchun mo'ljallangan sisterna ustiga bir o'zi payvandlash uskunasini olib chiqdi. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar Ularga ko'ra u payvandlash ishlarini boshlagan vaqtida sisterna ichida yig'ilib qolgan gaz va havo aralashmasidan chaqnash sodir bo'lgan natijasida yong'in kelib chiqqan. Ushbu yong'in oqibatida Abdunazar butun tanasining 90-95% termik kuyishi tashxisi bilan tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Sho'rchi tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari 45 yoshli Nuriddinga nisbatan jinoyat kodeksining 257-moddasi 2-qismi A bandi, ya'ni mehnatni muhofaza qilish qoidalarini buzish odam o'limiga sabab bo'lsa bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda, deyiladi ma'lumotda. Siz Kyumunuz Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.